Tahrir işleri de ham, mesela o şu menge Bahtiyar Aylan'ı bergenler, birinci tahrirge bergenlerdi. Anca onda görüşüp ettiler ki, tahrir işlerini utkızmak için sizlerge, 3 günde baramam ben. Anca tezrak, Toshkent'e tezrak kayıtayım, barıp muharrirliği hakkında bir makaleler olsa o'rganib turing. Keyin o'sha oldingi muharrirdan oling da nimalarni o'zgartirganini ko'ring. Meni gapimni qanday tahrir qilyapti? O'shani o'rganing, o'sha yo'sinda davom ettiraveramiz keyin. Dedilar. Keyin kelib o'sha ishni 3 kunda qildik. Keyin boshladik. U hazratni ko'proq ranjitgan narsa hazrat har kunni g'animat bilib yashaganlar. Har damni kun emas. O'shaning uchun ish cho'zilsa yomon ko'rardilar. U Baxtiyor oilani dedilar, men 2 oyda yozganman, 5 oyda so'rasam 150 bet bo'ldi dedilar. 500 betlik kitob 150 bet tahrir qilingan. Halbuki u ta'lifi 2 oyda bo'lgan. Men ochganimda ko'rdim. Doim shuna qilardilar. O'zi kitob boshlagan kunlarini yozib qo'yardilar tarixda. Keyin tugatganlarini yozib qo'yardilar. İşte oktyabr, noyabr oylarida boshlagan ekanlar, dekabrda tugatgan ekanlar, 2 oyda tugatgan ekanlar. Baxtiyor oila. 5 oydan beri turibdi, endi 150 bet bo'libdi, 3dan 1 bo'libdi. Halbuki 2 oyda yozib bo'lganman men uni. Bunaqa da cho'ziladi dedilar-da, o'shini olib qiling dedilar. O'shundan boshlangan birinchi tahrir ishimiz hazratni kitoblariga. Keyin shu vaqtda bir dam olishga chiqdik toqqa. 10 kundan keyin qanchadan qilib olib keldik. Juda xursand bo'lib ketdilar. Keyin ulumi Qur'onni berganlar tahrirga, yana boshqa kitoblarni berganlar bizga. Shunda o'sha masalan kitobda bir kamchilik chiqib qolishi mumkin, bir narsa o'tib ketib qolishi mumkin, ba'zida texnik xatolar bo'ladi. Shunaqa narsalarda ham juda bir erkin bahs qilardik. Birorta masalan bizda shuni aytsa xafa bo'lar mumkinlar degan tushuncha bo'lmasdi. Chunki u tushuncha kelishuv uchun hazratda zamin yo'q unga. Hazrat xafa bo'lmasdilar desa bo'lardi. Madom niyat to'g'ri bo'lsa. O'sha tahrir asnosida ham ko'p foyda olganmiz. Hazratning kitoblaridan ham o'zlaridan ham ta'lif haqida ham tahrir haqida ham tavsiyalarini ko'p olganmiz. Keyin xursand bo'lib ketganlar tez bo'lganidan. Qancha do'g'ayasini yo'q, tez bo'lgan juda ham. 10 necha kunda bo'lganda.